Oilamed Yangiyo'l shahridagi ko'p tarmoqli klinika bo'lib, 6 yildan buyon aholiga sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. Klinikada malakali mutaxassislar, kardiolog, kattalar va bolalar nevrologi, lor, endokrinolog, terapevt, pediatr, ginekolog, gastroenterolog, stomatolog, urolog, ortoped va mammolog kabi shifokorlar faoliyat olib boradi. Undan tashqari, 10 dan ortiq zamonaviy diagnostika va davolash xizmatlari, UZI, rentgen, MSKT, laboratoriya tahlillari, fizioterapiya, manual terapiya, massaj, fitobochka, gidrovanna va statsionar davolanish xizmatlari mavjud. Statsionarda shu kungacha 5000 dan ortiq bemorlar davolangan bo'lib va hozirgi kunda ham turli xil kasalliklardan tuzalishiga yordam berib kelmoqda. Agarda siz malakali mutaxassislar jamoasi va statsionar davo izlayotgan bo'lsangiz, bizning Oilamed klinikamizga marhamat.